Biz ko'p gapiryapmiz, lekin joylardagi men aytgan tashkilotlar kalamushdak tarmashib olgan tadbirkorga. Hammamizga Xudo bor. Men buni hammasini bilaman o'zim. Kimni kalavani uchi qayerdaligini ham bilaman men. Bu kurash bu. Kurashga tayyor odam, kurashgan odam yutadi. Nimaga? Oldin ishlagan ham bir edi, ishlamagan ham bir edi. Hozir kadr yo'q, shunday qilib hammani o'g'riga chiqardik, hammani to'g'riga, to'g'rini ham o'g'ri qildik hammamiz. Man konstitutsiyani bajarishim shart. Biz konstitutsiyani paymon qilganimiz o'zimiz. Ertaga so'roqqa odam yo'q rayonda. Rayonda kim qiladi? Shuncha muammolar bor. Agar hokimni obro'yini shunday beobro'y qilib tashladi. Bitta, kechirasiz, qalam sotib olish uchun moliyada o'tirgan oldingi rahbar bir ma'naviyatsiz, ma'rifatsiz ruxsat so'rardi. Tag'i издеваться qilib, местный byudjetni перевыполнения sini ham 5 foizini ham berishga o'zlari qo'l qo'yish kerak edilar. Bir janob, bir vallomat o'tiruvdi bizda, bir iqtisodchi 20 yil. Unaqa ish bo'lmaydi endi. Ikkinchidan, bironta pogon kiyganlar kim bo'lishidan qat'iy nazar, hammasi o'zini ishi bilan shug'ullanadi bundan bog'i. Bahoni man sizlarga prezident beradi. Shuni hamma bilish kerak. Yaxshi ishlasalaring ham, o'g'ri bo'lsalaring ham o'zim beraman. Ular menga advokat bo'lmasin. Shuning uchun biz kadr, hozir kadr yo'q, shunday qilib hammani o'g'riga chiqardik, hammani to'g'riga, to'g'rini ham o'g'ri qildik hammamiz. Bir so'm pul qolmagan. Bir so'mni ham bermagan. Astrogorskiy, Mastrogorskiy, Sastrogorskiy, Gastrogorskiy bir komanda bor. Faqat mandan qo'rqardi ular. Hozir hammasini haydab yubordim, yana ikkita ushlasi qolgan yerda. Mana bu yil byudjetni hamma tushumlarini bajardi Qoraqalpog'iston, 90 milliard pul o'ziga qolyapti. Bitta hududda. Nimaga? Oldin ishlagan ham bir edi, ishlamagan ham bir edi. Nimaga desangiz, rayonda hokimi o'zini moliyachi bilan, iqtisodchisi bilan u pul tushgan bilan unga tushmaydi-ku, Astrogorskga tushadi. Suv yo'q, gaz yo'q, больница yo'q, детсад yo'q, issiqlik yo'q. Astrogorskiy biladimi Qoraqalpog'istondagi sharoitni? Astrogorskga o'xshaganlar yashaganmi Qoraqalpog'istonda? Mana shu uchun mana o'rtoq Yerniyazov o'tiribdi. Bu yil 90 milliard byudjetga pul qoladi. Kelgusi yil men ishonaman. Kecha men nimaga bordim? Qancha ishlar qilyapmiz. Eng kamida 300 milliard byudjet mahalliy byudjetga qoladi. 300 milliard, mani hisob kitobim bor. Har bir viloyat agar shuni harakat qilsa, ana odamlarni dardi, ana odamlarni manfaati, ana hokimni obro'yi, hokimni obro'yi kimni obro'yi? Davlatni obro'yi. Bitta pogon kiygandiki emas. Qattiq charchagan. Charchab bo'lgan odamlar. Biz tariximizda 37-yilni ko'rganmiz. Endi zamon o'zgardi endi. Hamma o'zini ishi bilan shug'ullanish kerak. Yana bir marta aytaman. O'sha 5 ta rahbarga vallomat bo'lmaydimi? Viloyatda ham, shaharda ham, rayonda. Hokim prezident vakili. Hokimni muhokama qilishga ana o'tirgan bir ikkita noinsoflar hech kimda haqqi yo'q. Hokim prezidentni конституционный vakili. Hokimda aybi bo'lsa, menga yozasan o'sha. Keyin esa biz hokimni jinoyatga tortamiz va o'sha prezident nomenklatura qamab qo'yib, keyin hokimga prezident xat yozasizlar. Kim shuni qilsa, jinoiy javobgarlikka o'sha qilgan tashkilotni rahbari tortiladi. Mana shu hozir xalqimiz manfaatini bo'lgan ishga halovat endi. Bu bo'ldi. Man shu tizimni ichida o'zim ham o'sganman. Xudodan iltijo qilamiz, iloyim u kunlar bizga hech qachon qaytib kelmasin endi u balo qazo. Lekin bundan bog'i man bu narsaga hech kimga vallomat bo'lsa ham ruxsat bermayman. Davlatga qaytgan ko'p ko'p shu odamni o'qishga harakat qilaman. Endi qani endi vaqt bo'lsa, juda ko'p bizni hayotimizdagi gaplarni aytgan. Mana bitta gap. Qarang, u nima deb aytgan? Ba'zilar tadbirkor deganda sog'in sigirni, man jaydarsini topdimda endi sizlarga to'g'ri bo'larkan. Ba'zilar tadbirkor deganda sog'ir sigirni, faqat sanoqli odamlargina tadbirkor deganda og'ir aravani tortayotgan mashaqqat mehnatkash otni tushunadi. Ba'zilar tushungan, faqat ba'zilar og'ir aravani tortayotgan mehnatkash otni tushunadi. Agar mana shuni tushunsak, men o'ylayman, bu Cherchill bekorga bu gapni aytmagan. Albatta, bu gapni aytish u man sizlarni qo'llab-quvvatlab qarsak olish u to'g'ridir. Lekin man qarsak uchun emas, yuragimda armonim bor. Biz ko'p gapiryapmiz, lekin joylardagi man aytgan tashkilotlar kalamushdek tarmashib olgan tadbirkorga. Lekin ular bilmayaptiki, ularni oyligini byudjetga tushayotgan pul ularni puli. Tadbirkor ishlasa byudjet bo'ladi. Tadbirkor ishlamasa byudjet hech qachon bo'lmaydi. Xudo xayrlaringni aytsin. Olsin. Shuni bilinglar. Shuning uchun qanday qiyin bo'lmasa ham juda ko'p o'yladim. Yana bir komissiya tuzib, yana bir tadbirkor, yana ikkinchi. Bundan keyin men o'zim bir oyda bir marta tadbirkorlik. Bilan jinoiy ish ochgan tashkilotni nazoratini o'zim olaman. Jinoiy nima deydi, tadbirkorlikda nima deydi, jinoiy ish bilan shug'ullanmayotgan tashkilotlar ham hech shu tadbirkorni tekshirish bilan ishini qiladi. O'zini ishi bilan shug'ullansin hammasi. Hamma o'zini aravasini o'zi tortsin. Man o'ylayman, bu yerda aqlli odamlar o'tiribdi, vaqt bo'ldi endi. Biz juda ko'p odamlarni ko'rdik. Voy, voy, ayniqsa man ko'rgan narsamni, Xudo menga umr bersa, man ko'p narsalarni aytaman sizlarga. Bu sabilni ichida gap juda ko'p, lekin hozir odamlar uni kutib turmaydi. 2 yil tekshirmaymiz. Juda og'ir masala. Albatta 5 qo'l barobar emas. Ko'p tadbirkorlar qonunni bajarmaydi, uni ham man bilaman. Lekin endi mas'uliyatni prokuratura bilan tadbirkorlar palatasi, tadbirkor jinoyat qildimi, jinoyatni qanday qoyish qilindi, tadbirkorlar palatasi aytadi, biz o'zimiz ularni aytib, keyin mayli qanday og'ir bo'lmasin, shunda qamaymiz, emasa qamamaymiz. Nima uchun? Agar tadbirkor jinoyat qilmasa, qamash mumkin emas o'zi. Shuning uchun har bir tadbirkor, mana butun elimiz eshityapti. 2 yilga tadbirkorlikni umuman tekshirish man etilishini joriy qilmoqchiman. Nima uchun? Ko'rasizlar, 2 yilda vaziyat o'zgaradi, byudjet ko'payadi, odamlar o'sadi, tadbirkorlar paydo bo'ladi, chetdan investitsiya keladi. O'shanda biz ularga qarab qonunni o'zgartiramiz, olam guliston. Shuning uchun men deputatlarga aytyapman, sizlar ham bir qo'llaringni bugun maylisni qilib, ertaga ha zo'r gapir deb o'tirmanglar. Sizlar ham kurashishlaring kerak. Bu kurash bu. Kurashga tayyor odam, kurashgan odam yutadi. Kurashinglar sizlar ham, deputatlar. Kurashga tayyormisizlar yo'qmi? Mana biz prezident qoshida ombudsman tadbirkorlarga, mana kecha Toshkent viloyatini aynaldi. Ana shu tashkilot, tadbirkorlar palata, o'sha ombudsman, hamma o'sha jinoyat bo'ldimi, ularga berasizlar. Juda sizlarga birov taziq o'tkazmaydi endi hech kim. Hammalaring aytasizlar, falon tashkilot nazoratda. Nazorat prezidentda bo'ladi endi. Qanday achchiq bo'lsa ham shuni aytyapman. Yo'q nazorat. Nazoratning ko'priklari yo'q endi, kuygan. Mana shuni biz agar ertangi kunimizda yashashni xohlasak, ertaga erkin raqobat, tadbirkorlik, byudjet, vatan, ana shu vatanda haligi nima deydi, sadoqat bilan xizmat qilsak, shu narsalarni man aytmasam hech kim hech qachon aytmaydi. Yuraveramiz hammamiz hech bola ko'rmagandek. Hammamizga Xudo bor. Men buni hammasini bilaman o'zim. Kimni kalavani uchi qayerdaligini ham bilaman. Hokim bo'lsalaring tortinglar endi. Mana men kecha ikkita hokimni almashtirdim, 3 oy bo'lsa. Xafa bo'lmanglar, men birovni almashtirishdan yiroqman. Tortmaysizlar, shuncha imkoniyat. Men hokim bo'lganman, 1 yil, 2 yil emas, 10 yildan ko'p. Bizda bironta hokim, bironta imkoniyat yo'q edi. Men bepul 10 yil paxta qilganman, bir so'm bermaganman, bu yerda o'tirganman hisoblab. Na shudgorga, na salarkaga, na paxtaga, na hasharotga bir so'm pul bermagan. Men bir marta oylik berib paxta terg'izmaganman. Bu hamma qarorlar alamim bor meni. O'zbekistonda shunday xo'r qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bitta noinsof shuncha xo'r qildi o'sha Minfinda o'tirgan. Shuning uchun endi tadbirkorlar deganimizda ertangi kunimiz bu. Ana shu yangi hayotni boshlayapmiz. Men nima uchun 1 yil xalq bilan muloqot qildim? Men eshitdim ularni 1 yil. Ulardan talab ishchi joy deyapti. Men ishchi joyni katta, kechirasiz, 4 milliard dollarlik agar biz katta korxona qilsak, eng ko'pda 1000 kishi ishlaydi. Bizga millionlab ishchi joylar kerak. Kim qiladi buni? Faqat tadbirkor qiladi. Yana bir marta aytaman. Agar qaysi jinoiy javobgarlik, iqtisodiy jinoyatga kim birinchi ochgani bo'yicha o'zim nazoratga olaman 2 yil. Qanday qiyin bo'lmasa ham o'zimga odam olaman, sobezim bilan o'tirib, qani iqtisodiy jinoyatga kim qo'l qo'yadi? Korrupsiyani boshlig'i qo'l qo'yadi. Korrupsiya qilgan odamlar qo'l qo'yadi iqtisodiy jinoyatga. Hamma o'zini ishi bilan shug'ullansin. Hozir o'zini vazifasini bajarmayapti. Korrupsiya ko'p soliqda. Juda ko'p. Mana men oddiy tekshirishlar qildim. Bitta soliqni kattasini yubordim Payariq rayoniga. 3 soat ichida 95 million. Bitta Mirzo Ulug'bek rayonida 17 milliard. Bitta Samarqandda 40 milliard. Hammasi o'zi soliqni kattalari yurib topayapti. U oldingi oy bu pullar kimga ketdi? Korrupsiyaga ketdi.